Assalomu alaykum, qadrli yoshlar, tengdoshlar. Men Abdulatif Haydarov. Shu yilni fevral oyida adashmasam, e'lon qilingan yoshlar ittifoqi va innovatsion vazirlik tomonidan e'lon qilingan tanlovda, ya'ni yoshlar ilm-fan uchun tanlovda qatnashdim. Xo'p, endi to'g'risini aytsam, birinchi xursand qilgan narsa o'sha tanlovda men aynan o'zimni soham animatsion soha bo'lgani uchun eng yaxshi animatsion rolik yo'nalishi ham bor edi. Aynan shu yo'nalishda qatnashdim. O'sha yo'nalishni o'zi kiritganidan o'zi xursand bo'ldim, chunki shu paytgacha animatsion yo'nalishi bo'yicha naqa tanlovlar bo'lmasdi desam ham to'g'ri bo'ladi. O'sha e'tibor uchun avvalo xursand bo'ldim. Boshidan shuni rahmat aytib qo'ymoqchiman e'tibor uchun. Va bu o'sha e'tiborlaring doim so'nmasin. Shuni tilab qolamiz. Har doim shu sohaga ham e'tibor qaratib, animatsion yo'nalishiga ham e'tibor qaratishlaringni so'rab qolamiz albatta. Va bizni juda ham xursand qiladi. Bu o'sha hozirgi kundagi zamonaviy sohalardan bo'lgani uchun bu kelajak uchun, yoshlar uchun juda yaxshi narsa va zamonaviy kasb deymiz. Ushbu tanlovda eshitgandan keyin o'sha qatnashishga qaror qilindi va qatnashdik. Mart oyida birinchi tugashi kerak edi musobaqani yakuniy bosqichi, lekin pandemiya sababli qoldirildi va nima deydi, oz miqdorda bo'lsa-da biz bundan foydalandik. Ya'ni o'sha nima deydi, o'sha sal cho'zilgani bu ham biz uchun nima deydi, ozgina foyda berdi, chunki o'sha rolik tayyorlayotgan rolikimizni biz yanada yaxshiroq chiqarishga harakat qildik. Endi avvalambor minnatdorchilik bildiradigan o'sha tashabbus bilan chiqqan har bir shaxs uchun avvalambor minnatdorchilik bildiraman va tashkilotlarga, Yoshlar ittifoqi, innovatsion vazirlik va mening yurtim telekanali, adashmasam Yoshlar telekanali ham o'z hissasini qo'shdi. Hammasiga rahmat aytmoqchiman. Bu shunchaki nima deydi, video uchun, mana shu kamera uchun gapirilayotgan gaplar emas, rostdan xursandman. Bu Yoshlar ittifoqi shunaqa tashkilotki, takliflarni ham, e'tirozlarni ham umuman har doim e'tibor qaratadi va hammasini inobatga olishga harakat qiladi, o'z ustida ishlaydi, yoshlarni fikrini o'rganishga harakat qiladi. Shunisiga ham rahmat, chunki hamma ham unaqa nima deydi, eshitavermaydi yoshlarni. Va yana bir aytmoqchimanki, keyingi yil, mana 2021 yil yaxshi kayfiyatlarda yana shunaqa tanlovlar tashkillashtirilsa va buni nima deymiz, qamrovi yanada kengayib, yangicha yanada imkoniyatlar qo'shildi va har bir tanlov yo'nalishi bo'yicha yanada ko'proq mutaxassislarni biriktirib, maslahatlashib qiladi degan umiddaman, chunki rostdan ham shunaqa tashabbuskor nimalarimiz juda ko'p ichida. Avvalo xursandman, shu boshqalarga ham shuni tavsiya qilaman, shunda tanlovlarda qatnashing, o'zingizni qanaqa kuchdaligingizni ko'rsating. Hamma joyda misol uchun ish bor, kamchilik bo'lishi mumkin yoki kamchilik bo'lmasligi mumkin. Ayrim fikrdagilar shundayki, qanaqadir ishonch bilan biror bir nima deydi,
tanlovga ishonchsizlik bilan qatnashganim bilan qatnashgan bilan baribir ololmayman yo nimadir degan o'zini bir ishonchsizligi tufayli ko'pchilik qatnashmasligi mumkin. Lekin tavsiya qilaman yaxshi harakat qilishda bu tashkillashtirishga yana nima deydi zamonaviyroq bir nima deydi umuman zamonaviy bir tashabbuslar bilan chiqishga intilishyapti. Undan keyin ham davom etishiga ishonaman. Va ushbu tashkilotchilarga barchasiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Yanada bir kengroq qamrov albatta ko'paysa yanada xursand bo'lamiz. Yangi yo'nalishlar deymizmi? Ko'paygan yaxshi. Biz bundan albatta xursand bo'lamiz. Bizga shuncha berilyapti imkoniyat. Foydalanib qolish kerak deb o'ylayman. O'sha foydalansangiz ham vaqt o'tadi, foydalanmasangiz ham vaqt o'tadi. Va bu qanaqa chegara yo'q. O'sha yosh toifasiga siz albatta kirsangiz, bemalol qatnashishingiz mumkin. Hech kim sizni qatnashmaslikka yoki qatnashmoqchi bo'lganlarni nima deydi? Rad et, hech kim rad etdi, shunaqa narsalar kuzatilmadi masalan. Online kuzatdik o'sha tanlov jarayonini. Va men aniq ishonaman, keyingi yil bundan-da boshqacha bo'lib ketadi. Yanada yaxshiroq bo'ladi. Yildan yilga yaxshi bo'lib boradi. Shuning uchun keyingi yil yanada yaxshi bo'lish uchun yaxshi bo'lishiga ishonib qatnashing. Albatta g'olib bo'ling. So'zimni so'ngida barcha tashkilotchilar, o'sha homiylar deymizmi, hammasiga rahmat aytmoqchiman. Rahmat, salomat bo'linglar. Yoshlarni doim qo'llab-quvvatlanglar. Biz hamisha xursandmiz. O'zbekiston uchun nima deydi? Shu davlat uchun, shu ulkada yashab mana ijod qilyapmiz. Va bizga o'sha e'tibor yanada kuchayurgan sari, kuchaygan sari biz ham nima deydi, o'zimiz kuchimizni yanada ko'rsatishda davom etamiz. Rahmat, salomat bo'linglar.